Mexanika so'raganlar uchun mashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Mashinamiz краска lari top toza. Kuzovlari 21 ekan, egalarini aytishlari bo'yicha. Mashinamiz 41 ming kilometr. Пробег lari halol. 20 yil 41 ming kilometr yurgan mashinamiz. Mana salon holati. To'rtta мягкий salon qilingan. Bagaj holatlarini ko'ramiz. Запаска lari tushmagan даже. Kobaltimizda qirilgan, chitilgan joylar yo'q. Краска lari top toza. 40 ming kilometr yurgan. 20 ga 21. Aka, narxini qancha deyapsiz, akajon? Buni oxirini 10 200 desa beraman. 10 200. Telefon nomeringizni aytasizmi? 91 91 244 244 76 67. 76 67, ha? Qiziq bo'lsa agar pastda telefon nomer qoldiramiz. Bemalol o'zlaringiz aloqaga chiqishingiz mumkin. Va bizning kanalimizga подписка, layk bosishni unutmang.